yoshligimdan ko'cha quyida o'rtoqlarim bilan yurgan paytimda shu harbiylarni, ichki ishlar organi xodimlarini formasini ko'rib, egnida turgan liboslarini ko'rib, baribir bir boshqacha bo'lardim-da. O'zimga niyat qilib olgandim, bir kun kelib albatta Xudo xohlasa, men ham shularga o'xshab xodim bo'laman. Xudo taqdir qilgan ekan, shu kunlarga yetdim. Bu Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi safdori Sadullo Abdullayev. U vatanimiz tinchligi, xalqimiz osoyishta hayoti va xavfsizligini ta'minlash maqsadida ushbu kasbni tanlagan. Barcha kasbdoshlari singari u ham ahdiga sodiq, xizmatga doimo shay. Zimmamizga yo'llarda xavfsiz harakatni ta'minlash, yurtdoshlarimizning safari bexatar bo'lishiga hissa qo'shishdek mas'uliyat yuklangan. Men buni doimo qalban his etaman, deydi u faxr bilan. Menimcha har bir yosh bola yoshligidan o'ziga bir niyat qilib oladi. Kelgusida bir sohani, misol doktorlikmi, o'qituvchilikmi, harbiy bo'lamanmi deb yoki bir sport sohasida boramanmi deb o'ziga niyat qilib qo'yadi. Yoshligimdan ko'cha quyida o'rtoqlarim bilan yurgan paytimda shu harbiylarni, ichki ishlar organi xodimlarini formasini ko'rib, egnida turgan liboslarini ko'rib, baribir bir boshqacha bo'lardim-da. O'zimga niyat qilib olgandim. Bir kun kelib albatta Xudo xohlasa men ham shularga o'xshab xodim bo'laman. El yurtimga, bir xalqimga bir foydam tegay ekan, xizmatini qilay ekan, inson bo'lib ulg'ayaman deb niyat qilgan. Ana Xudo taqdir qilgan ekan, shu kunlarga yetdim. Sadulloning ham ish kuni odatga ko'ra tonggi saf ko'rigidan boshlanadi. Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida tonggi ko'rigida barcha xodimlarga kunlik vazifalar belgilab, zarur ko'rsatmalar beriladi. Safdor Sadullo Abdullayev ishni tonggi tig'iz paytida maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotiga qatnovchilarning avtomobil yo'llaridan xavfsiz o'tishini ta'minlashdan boshlaydi. Soat 10 larga yaqinlashgach yo'llarda tirbandliklar biroz yumshab, harakat sekinlashgach hududdagi ta'lim muassasalariga yo'l oladi. U bu yerda o'quvchilar bilan uchrashib, ularga yo'l harakati qoidalarini yana bir karra eslatishdan charchamaydi. Kundan unda amalga oshirayotgan birinchi ishlarimiz xizmat hududidagi maktablarga kirib, xo'sh, maktab o'quvchilariga yo'l harakati qoidalari bo'yicha tushuntirishlarni olib boramiz. Eng qizig'i, meni ma'lumda joylashgan 29-chi sonli maktab, mana siz ko'rib turibsiz, shu yerda keldik biz hozir. O'zim ham shu ta'lim dargohida ta'lim olganman. 9-chi sinfgacha shu yerda o'qiganman. Yo'lni kesib o'tish tartibi, piyodalar o'tish yo'laklaridan o'tishning xavfsiz jihatlari, tungi va ko'rish cheklangan vaqtlarda yo'llarni kesib o'tish qoidalarini birma-bir tushuntiradi. Noxush holatlar yuz bermasligi uchun hayotiy misollar bilan ularning hushyorligini oshirishga harakat qiladi. Kecha nima uchun belgilanmagan joydan o'tdingiz? Qayerdan o'tish kerak piyodalar? Piyodalar. Nima uchun yo'lni belgilanmagan qismdan o'tdingiz bemasa? Sizni bera chaqirib olib, dakki berishga yo'q, sizga ta'mih qilishdan emas, siz endi sizga tushuncha bo'lishing uchun tushundingizmi? Kelgusida o'zingiz xavfsizligingiz uchun piyodalar o'tish yo'lagidan o'tasiz, tushundingizmi? Har kunlik odatga aylangan bu yumushdan u sira zerikmaydi. Har kunlik ma'ruzamdan 10 tadan o'quvchi o'zi uchun xulosa chiqara olsa ham, bu mening yutug'im, deydi u. Shuningdek, kun davomida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratadi. Yo'lda sergak turib, qoidani buzgan haydovchilarni aniqlab, ularni tegishli tartibda javobgarlikka tortadi. Avvalambor yo'l harakati xodimi inspektorining asosiy vazifasi jarima solishdan iborat emas. Balkim sog'-salomat har bir haydovchi, har bir piyoda, har bir yo'lovchi sog'-salomat uydan chiqib, sog'-salomat uyga kirsa, bu menimcha bizning yutug'imiz deb hisoblaymiz. Xizmatimiz davomida shunday holatlar bo'lganki, svetoforni taqiqlovchi qizil chiroqqa bo'ysunmasdan kirib kelgan haydovchi to'xtatganimizda, haydovchi tomonidan to'g'ri xonaga ketayotganligini, keyin avtomashinasida ayoli borligini ko'rsatib, haydovchiga tushuntirishlari olib borib, kuzatib qo'ygan joyimiz bo'lgan to'g'ri xonagacha. Avvalambor ichki ishlar organi xodimi inson. Ularning ham ota-onasi bor, farzandlari bor. Oradan bir kun o'tgach, shu soat 11-12 lar atrofida kechangi boyagi nima haydovchi keldi-da, svetoforni taqiqlovchi qizil chiroqga to'xtab, qonun doirasida keyin oldimga kelib, xursandligidan aka o'g'illi bo'ldim. Xo'sh, tabriklab, keyin bir so'z aytdi-da o'shanda. Bir boshqacha bo'lib ketdim. Xudo xohlasa o'g'lim balog'at yoshiga yetsin. Taqdir qilgan bo'lsa ichki ishlar organiga ishga qo'yaman deb niyat qildim, dedi shu to'g'ri xonaga tug'ilgandan keyin. Deb aytdi shu ham. O'shandan keyin bir ta'sirlanib ketdim-da.
Kun ikinci yarmida esa o'z ishidan mamnun holda ko'ngli xotirjam tortib, bugun qilingan ishlarini sarhisob qiladi. Ertangi vazifalarini o'zi uchun belgilab oladi. Sadullonning ota-onasi, turmush o'rtog'i esa uning bu kasbini tanlagani yuzasidan hamisha quvonishlarini, har kuni uni ishga kuzatishar ekan, doim oila davrasida o'zlarining pandu nasihatlarini berishdan charchamasliklarini, xalq farovonligi yo'lida sidqidildan xizmat qilishini aytib o'tishgani ham Sadullonning vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilishiga juda katta yordam beradi. O'g'limizning niyati shu kichikligidan havasi bor edi. Shu forma kiyishga, sport bilan shug'ullanishga. Xudoga shukrki, mana niyatiga yetdi. O'g'limiz shu 9 yil, 10 yil bo'lib ichki ishlarga ishlayapti. Biz xursandmiz. Har doim nazoratga olganmiz. Ishga bo'lsa ham, hozir damonni ko'rib turibsizlar. Telefon qilib gaplashib, boshliqlarga nazoratga. Ular yo'lda, har doim ular yo'lda. Biz xavotir olib, faqat har doim duodamiz. Mana bolam bu xabar bo'l, kattalarni hurmat qil, kichiklarni izzatda bo'l deb har kun ertalab dadasi bilan ikkalamiz duo qilib, nasihatlar qilib ishga jo'natamiz. Ularni kam ko'rsak ham o'g'limni har doim duo qilib o'tiramiz. Kech keladi ertalab bayram kunlarida ham o'g'limiz ishga. Mana ko'nglimiz faqat u kishi bilan birga. Xalqqa foydasi tekkandan juda ham minnatdormiz. Har doim xalqqa xizmatda bo'lsinlar. Sadullonning yana bir katta yutuqlaridan biri uning sportni juda yaxshi ko'rishi va bu bilan muntazam shug'ullanishidir. Zero bejizga aytishmagan-ku, sog'tanda sog'lom aql deb. Sadullo Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi nomidan respublika bo'yicha o'tkazilgan futbol musobaqasida faxrli birinchi o'rinni egallaganligi buni yaqqol misoli bo'la oladi. Futbol, katta futbol, mini futbol, gambol turlari bo'yicha musobaqalarda qatnashib faxrli birinchi, ikkinchi, uchinchi mestani olgan mana 11 yil davomida g'alaba qozonib, shuncha medallarga erishganimiz. Bularning eng orasida 2022 yil Toshkent shahri mezbonlik qilgan Ichki ishlar vaziri kubogi biz uchun esdan chiqmay qon darajada bir bo'ldi-da, qanday tushuntirsam sizga. 12 ta jamoa ichida Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi birinchi o'rinni egalladi. Eng qizig'i vokzalda bo'ldi, Kogon vokzalda. Hech kim kutmagandi, biz ana kutib olishini o'ylamagandikdi. Va poyinmadan temir yo'l vokzaldan chiqyapmizdi, biz ana kutib oldilar. Karnay sunaylar sado sosida. Xodim o'zi uchun bir joyda qotib qolish kerak emas. O'qish kerak, izlanish kerak, bilmaganini so'rash kerak ustozlardan. Xizmat vaqtim tugagandan keyin har kuni bir yarim soat 40 minut Buxoro sport, o'zimizda Buxoro sport majmuasida kelib yugurib turaman. Nimagaki har bir ichki ishlar organi xodimi avvalambor jismonan baquvvat bo'lishi kerak. Mehnati davomida kasbidan mamnun, xalq va davlat uchun manfaatli ishlarga kemarbasta bo'layotganidan faxr tuyadi. Ertaga yana tong otadi va u yana sevimli ishiga shoshadi.